Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Navbatdagi to'g'richak mashinkalarimiz Zoje brendidan bo'ladi. Holati ideal darajada. Narxi 2 400 000 so'm. Felixus mashinkamiz bor. Ozgina ishlatilgan распашонка. Kimga qiziq bo'lsa, buni narxi 1 700 000 so'm qilib beramiz. Mana bu joyda Zoje распашонка miz bor. Без звук bo'ladi bu ham. Kimga qiziq bo'lsa, 1 400 000 so'm qilib beramiz buni narxini. Jask to'g'richak mashinkalarimiz bor. Mana bu F4 Bag'dod tumani, Dehqon bozor yonidagi hovliga sotdik buni. 1 500 000 so'm qilib berdik buni narxini. Mana bu jaklarimiz ham bor. Mana bu Baoyu bor. Bularni narxini 1 500 000 so'mdan qilib beramiz. To'rtta bor mana shu mashinalarimizdan. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin. Pastda nomerlar yozib qoldiramiz. Manzilimiz Bag'dod tumani, Dehqon bozori ro'parasida servis. Sunsil hamda Juku do'konlari bor. Kelishlari mumkin.